Haqqi saqqi odamlar bilan gaplashib yurgan bo'lsangiz, gapida turolmaydigan insonlar bilan yurgan bo'lsangiz, hammani shunaqa degani emas. Man лично boshqalar haqida не то o'ylayman, chunki man gapirgan gapimga javob beraman, man gapirgan gapimda turaman. Keyin man odamlarni his tuyg'usi bilan o'ynamayman. Keyin Instagramda yolg'on narsalar ko'p, man unaqa narsalarga ishonmayman. Bori bor, yo'qni yo'q deyman. Mani bilganlar, taniganlar biladi de. Qatingizdan вообще-то siz pol ochyapsiz, odamlar ahmoq qiladi. Man shu darajada ahmoq qiladigan darajadamanmi? Mana shu gapingizga bir kun uyalasiz, chunki storiesimni ko'rasiz baribir. Man bilaman, левый dan ko'rasizmi, bilmayman, nimadan bo'lsa ham ko'rasizda, uyalib qolasiz gapirgan gapingizga. Mandan emas, Ollohdan uyalib qolasizda. Atrofinglarda sizlarni qanaqa odamlar bo'lsa, hamma shunaqa degani emas. Hamma o'shaning uchun tabaqaga baribir bo'linadi. Baribir teng tengi bilan, tezak qopi bilan degan gap bekorga emasda. Кругозор inglarni sal kengaytiringlar, sal dunyoqarashinglarni sal, mana bu ong nimaga